ayolni yana isitmasi ko'tarilib ketdi dori ichildi isitmasi tushdi kechqurunga borib yana isitmasi ko'tarilib ketdi bu narsa 3 kun davomida shunaqa bo'lib turdi isitma tushadi ko'tarilib ketadi tushadi yana ko'tarilib ketadi 3-chi kun kechasiga borganda ayoli olamdan o'tib qoldi yigit ayolini juda ham qattiq yaxshi ko'rgani uchun juda ham qattiq qayg'urdi. ko'ngliga hech narsa sig'masdi olib borib ko'mib kelishdi yigit haftada 2-3 marta ayolini qabrini borib ziyorat qilib kelardi o'sha joyda o'tirib tilovat qilib yum yum yig'lab qaytib kelardi oradan kunlar o'tdi hattoanki qiziga ham e'tibor bermay qoldi Ishlardan ham ko'ngli sovib ketdi faqat shu uyda o'tirardi qayg'urardi ko'ngli tuzasa qabristonga borib kelardi shu asnoda bir necha kun o'tib ketdi qizini ayolining opasi uyiga olib ketdi men qarab turayin dedi oradan